Bekzod pul uyda ishlatadilar, ko'chada ishlab turibmiz. Odamlar chang'alarni ko'yinda, biz ham dosni tortib turibmiz, qarang. Dosni alan tortadi. Eng zo'r model. Narxini 1,5-2 million deb o'ylab turgandirsang, Texnobekolar narxi 700 ming so'mdan. 700 ming so'mdan chalakli pылесос mi? 700 ming so'mdan chalakli пылесос. Германский без пылесос imiz 25 litr bo'ladi, garantiyalari 3 yil. Полный hamma yer damir bo'ladi. Narxini 700 ming so'mdan qo'yib beraman. Chalaklisini. Chalaklisini. Samsung mini пылесос imiz narxini 550 ming so'mdan qo'yib beraman. Скорость li. Yupqa bilan tortib qalin olib biladi. Bu tarafda hamma biladi, LG Indoneziyaniki, narxini 1 million 100 dan qo'yib beraman. Ручной управление ham bor, stakanli bo'ladi. Samsung 5 скорость li. BAM Vyetnamniki, narxini 900 ming so'mdan qo'yib beraman. 7 kiloluk Zifler avtomatimiz, inverter motor bo'ladi, паровой funksiyalari bor. Eshigini qarang, ikki qat bo'ladi. Ichlari ham keng. Motorni oil garantiya o'zidan 3 yil. Ibeda tablolar ham bor. 2 million 200 ming so'mdan qo'yib beraman. Kattasini ham qo'yalik. Kattasi 10 kiloluk Zifler BAM, 10 yil garantiya, motordan inverter motori bo'ladi. Паровой funksiyalari bor, ekranlari bor. Ichlarini qarang, katta. Narxi 3,5 milliondan qo'yib beraman. Endi narxlarga gap yo'q, Bekzod. Obunachilarimizni hayitlik etib bir qo'li ochilsin endi. Aksiyamiz o'zi heytadan qo'yish niyatimiz bor. Klientlarimiz keladigan любой narsa sotib olsam, men o'zim отдельный kiysamdan o'zim подарка berib beraman. Hayitlik. Bu подарка tovarning ustidan qo'yilmagan. Immer gaz panelimiz, ustlari чугун bo'ladi. Garantiyasi 3 yillik. Gaz kontrollari ham bor. Ham gaz panelimiz, ham вытяжка sini 1,5 milliondan qo'yib beraman. Ikkisini? Ikkisini. Xohlasalar qora цвет, xohlasalar серый цвет. Bekzod, ikki kamerali холодильник ni 1 million 900 ga beraman deysizmi? 1 million 850 abi, xohlasa oqini olsin, xohlasa qorasini olsin. 850 mi, 900 mi? 1 million 850 ming so'm. Garantiyalari ofitsiantni 3 yillik bo'ladi. Sifatida gap bo'lishi mumkin emas. Kattaroq холодильник dan birini qo'yalik endi. Aslida Ziflerni kattasi, ikki etajli, морозильник pasindaqili. Materialına qarang, umuman chang bo'lmaydi, dog' bo'lmaydi. И bu yerda ekranlari bor. И sistemasi no frost bo'ladi. 4 million 400 ming so'mdan qo'yib beraman xalqimizga. Garantiyasi ofitsiantni 3 yil. To'liq maishiy texnikalar narx-navolari YouTube kanalimizda. Do'kon adresini kelsak, Xiva shahar, Elektroset bozor yonida joylashgan.